Assalomu alaykum, ismim Xushnud Turayev. Siz har doimgidek blogerlar uchun eng foydali bo'lgan kanaldasiz. Yangi siz uchun foydali bo'lgan videomga yana bir bora xush kelibsiz. Aziz obunachilarim, bugun sizlar bilan o'tgan videomda aytib o'tganimdek, biz avtorskiy musiqalar haqida gaplashamiz. Qayerdan olish mumkin? Qanaqa qilib ishlatish kerak? Nimalar qilish kerak? O'zi umuman batafsil tushuntirib o'taman va bu katta mavzu bo'lgani uchun buni ham menimcha ikkita video ishlasam kerak deb o'ylayman. Bugun birinchisi bo'ladi, xudo xolasa. O'tgan videomda men ko'pchilik blogerlarni qiziqtirgan biz avtorskiy videolar haqida gapirganman. Mana shu video описаniyada bo'ladi. Обязательно bu videoni ko'rganingizdan keyin o'tgan videoni ham ko'ringlar. Sababi u yerda juda yaxshi informatsiyalar berilgan. Top 5 ta saytga men ssilka berganman, saytlarni ko'rsatib ham berganman, qanaqa qilib skachat qilinadi. Har doimgidek mendan sizlarga foydali kontent, foydali ma'lumotlar, sizlardan menga like, podpiska, kommentariya. Shu o'rinda yana bir marta eslatib o'taman, meni ikkinchi kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, like, podpiska, kommentariya kutib qolaman. Bu kanalimda ham motivator X deb nomlanadi. Opisaniyada ham kommentariyadan yozib ketaman. Biz avtorskiy musiqalarni qayerdan olish mumkin? Hozir sizlarga og'zaki aytib o'taman, lekin orasida amalda ham ko'rsatib ketaman, tushuntirib, ko'rsatib, qayerdan olsa bo'ladi, nima qilish kerak olgandan keyin. Demak, biz avtorskiy musiqa bizga nimaga kerak bo'ladi, o'rtaloq oldin sizlarga teoretikki tushuntirib o'taman. Ko'pchilik blogerlarni kuzatdim, video olishadi, bozorga chiqishadi, narx-navo ko'rsatishadi yoki vlog olishadi, narsa pishirib-pishirishadi, nimadir yasashadi. Umuman video olishadi-yu, lekin musiqasiz bo'ladi videosi. O'rtaloq bitta narsani tushuninglar, musiqasiz video qanaqadir zerikarli bo'lib qoladi. Juda ham obunachi qanaqadir zerikib qoladi musiqasi. Agar siz faqat tinmasdan gapiraversangiz yoki nimadir ko'rsatib turaversangiz, musiqa bo'lmasa odam zerikib qoladi. Obunachilarga qanaqadir noqulay desam noto'g'ri bo'ladi-yu, zerikib qoladi. Qisqasi nima desam, biz musiqa videolarini ko'rsanglar o'zingiz uchun olasizlar bu narsani. Shuning uchun obязательно vlog olasizmi, bozorga chiqasizmi yoki bo'lmasam narsa pishirasizmi? Farqi yo'q. Obязательно musiqa ishlatinglar. Musiqa bu videolarni boyitib turadi, juda ham boshqacha ko'rsatib turadi. Baribir har tomonlama to'ldirib turadi musiqa. Misol uchun yon atrofdan boshqa ovozlar kelib qolgan bo'lsa ham, misol menda ana bitta videoyimda mushugim yo'lab olgan. O'sha bilinmay ketgan, chunki men musiqa qo'yganman. Shunga o'xshagan narsalarga ham yordam beradi demoqchimandi. Biz avtorskiy musiqalarni birinchi manbai bu o'zimizni jonajon YouTube'imiz, ya'ni YouTube'ning fanatikasi. Bilmadim nima uchun ko'pchilik shu fanatikadan foydalanmaydi. YouTube ning fanatikasida ham juda ham ko'plab musiqalar bor, yaxshi-yaxshi musiqalar bor, janrlar bor. Uni tanlasangiz bo'ladi. Uni skachat qilgandan keyin bemalol ishlatishingiz mumkin. Hech qanaqa sizga jalba kelmaydi, hech qanaqa litsenziya sotib olishingiz ham shart emas. Prosta skachat qildingiz, oldingiz, qo'ydingiz, ishlatdingiz bo'ldi. Bu narsani hozir sizlarga amalda ko'rsataman. Nima uchun ko'pchilik blogerlar ishlatmaydi? Sababi ko'pchilik blogerlar telefon orqali blogerlik qiladi. Shu sababli telefonning variantida, telefonning YouTube'da fanatiga chiqmaydi. U faqat kompyuterning variantida chiqadi yoki bo'lmasam telefondan kompyuterning variantiga kirsangizgina fanatiga chiqishi mumkin. Telefonning o'zida chiqmaydi. O'shaning uchun ko'pchilik ishlatmaydi bu narsani. Hozir sizlarga kompyuterning o'zida ko'rsatib ketaman, qayerda turadi, qanaqa janr tanlash mumkin, skachat qilish, qisqa qilib ko'rsatib ketaman kompyuter orqali. Keyin boshqa manbalarni ham ko'rsatib o'taman. Biz avtorskiy musiqalarni hozir biz kompyuterni variantdamiz. Bu asosiy oyna. Bu yerdan biz Tvorskiy studiyaga o'tamiz. Bu aytib o'tgandek, bu telefonning variantida chiqmaydi, shuning uchun ham kompyuterda chiqadi. Demak, mana Tvorskiy studiyadamiz hozir. Pastroqqa tushamiz. Chap tarafda ko'rasizlar, mana pastroqqa tushamiz. Shu yerda kontent, playlist, analitika hamma narsa bor. Mana shu qatorda fanatika bor. Fanatika, mana fanatikaga kiramiz. Fanatikaga kirgandan keyin mana shu musiqalar, biz avtorskiy musiqalar, ya'ni o'zingiz kanalingizga, musiqangizga ishlatishingiz mumkin. Demak, misol uchun mana shuni qo'yib ko'ramiz. Mana ham ketdi ham musiqalar. Buni yuklab olishingiz uchun skachat qilish uchun kompyuterdan mana bu strelkani bitta bossak bo'ldi, skachat qilib oladi. Bemalol keyin ishlatishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerda nimani tanlash mumkin? Zvukoy effekti bor, mana bu yerda. Har xil effektlar bor, tanlashingiz mumkin. Ko'pchilik foydalanmaydi bu narsadan. Bilmadim nimaga foydalanmaydi. Pomichina deb qo'yibdi, buni bilmadim. Bесплатный музыка deb qo'yibdi o'zi. Filtrga kiramiz, mana bu filtrni bosganimizdan keyin bitta mana tanlashingiz mumkin. Nazvaniya treka, qaysidir trekni qidirayotgan bo'lishingiz, janr tanlashingiz mumkin, nastroyeniya, isponitel, prodolжительность,
Продолжительность. Жанрге кирамиз ва танлаймиз. Мисол учун, музыка для детей бор, саундтреки, классика бор, танцы, хип-хоп, рэп, джаз, блюз бор. Мисол учун, музыка для детей танлаб кўрамиз. Кимликни боссак, мана чиқади. Буни қўйиб эшитиб кўрса бўлади, кейин бемалол. Мана бу ерда ҳам қарайлар, мана жанр турибди, танласангиз бўлади. Кейин настроение турибди, радостный бор. Кейин исполнитель бор. Бу ерда ҳам ўзгартириб кетсангиз бўлади, мисол учун. Тип лицензии устиги мноб кисели озу курсатады. Вы можете добавлять эту звуковую дорожку в свои видео, в том числе те, которые монетизируются. То есть монетизация улаб, максайлаб болады. Указание авторства не требуется. Мана энг асосийси. Авторны курсатып кетишин шарт эмас деп койган. Бу YouTube-ны озуна фанатикасыдан эди силарга курсатканым. Hozir kompyuterdan ko'rsatyapman sizlarga. Endi telefon variantidan ham qilsanglar bo'ladi, hozir ko'rsatsam vaqt ko'p ketib qoladi. Shu sababli telefon variantidan Google Chrome ga kirib, Google Chrome'dan mana shunaqa oynani ochsanglar bo'ladi. Google Chrome ga kirasizlar, youtube.com deb yozasizlar, keyin Творческий студияga o'tasizlar, keyin Fanatec'ga o'tib, mana shundan eshitib, skachat qilib olaverasizlar. Keyingi biz авторский musiqalarning manbai bu o'zimizni montajni programmalar, ya'ni telefonni variantdagi montajni programmalarni musiqalari, fonotekalar desa ham bo'ladi. InShotda bor, PowerDirect, KineMaster, MovieMaker telefonda juda ham ko'p programma nimalar. Montajni programmalar juda ham ko'p. O'sha programmalarni fonotekasida ham, o'sha musiqa degan joyda ham hammasi biz авторский musiqalar. E'tibor beringlar, agar o'shalar agar авторскийni ko'rsatasan deb qo'ygan bo'lsa, obvezatsiyani ko'rsatib ketar авторский nimani. Nomini yozib ketinglar, mana shu isponitel, mana shu musiqaning egasi deb yozib ketinglar. Agar unaqa narsa bo'lmasa, bemalol ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Buni endi telefon varianti ko'rsatishim shart emas deb o'ylayman. Endi vaqt juda ham cho'zilib ketib qoladi. Hamma o'zini qaysi programmada montaj qilsa, o'sha tug'i musiqani ishlatishi mumkin, faqat har doim bir xil musiqa bo'lib qolishi kerak emas. Iloji boricha tez-tez o'zgartirib turishga harakat qilinglar, sababi bir xil musiqani eshitib, obunachi ham qanaqadir o'zgarib qolishi mumkin. Shu sababli Fonatekadan foydalaninglar, o'zingizlarning montajni programmalaridagi musiqalardan ham foydalaninglar, o'zgartirib turinglar tez-tez. Keyingi biz авторский musiqalar manbai bu yana o'zimizni YouTube, faqat endi bu safar Fonatek emas, YouTube'dagi musiqalarini bepulga beradigan blogerlar. Ya'ni siz shunaqa blogerlarni topishingiz kerakki, ularni spetsialna o'zi musiqa qo'yadi, joylaydi videosiga, montajsini ham ulaydi, biz авторский qilib qo'yadi. Ya'ni siz uni musiqasidan MP3ga aylantirib, o'zingizning videoyingizga ishlatishingiz kerak bo'ladi. Bunaqa kanallar juda ham ko'p YouTube'da. Men hozir sizlarga bitta ikkitalarini ko'rsatib ketaman, kompyuterning variantida. Faqat bitta narsaga e'tibor beringlar. Oralarda mashinniklar ham bor. Men авторский video haqida video ishlagan paytimda adashmasam bu haqida gapirganman. Ular aytadiki, "Olaver meni musiqam, lekin senga jalba tashamayman" dedi. Uni musiqasi sizga yoqadi, olasiz videoni montaj qilib, musiqasini qo'yib, videoga joylaganingizdan keyin yoki sразу yoki bir kundan keyin sizga jalba kelib turadi. Ya'ni авторский pravani ruxsat qilding, video intrursin, senga nima deydi, strike tashamayman, lekin monetizatsiyani pulini men olaman dedi. Именно o'sha videoni qaysi videoga musiqasini ishlatgan bo'lsangiz, o'sha videoni pulini men olaman dedi. Bular mashinniklar. Bunaqalar ham bor YouTube'da. Именно u kanal ochadi, musiqalarini joylaydi, lekin olaveringlar, jalba tashamayman dedi. Litsenziyasi yo'q dedi. Olganingizdan keyin sizga jalba tashlaydi. Mana shunaqa mashinniklarga tushib qolmanglar. Buni oldini olish yo'li bor. Buni o'sha videomda ham o'tib o'tganman. Hozir ham qisqa qilib aytib o'taman. Oldingiz montaj qilganingizdan keyin именно kanalga qo'yadigan bu darajaga yetkazganingizdan keyin videoyingizni o'zingizni asosiy kanalingizga qo'ymay turasizda, o'zingizni ikkinchi boshqa bir levi kanal, hozir hamma blogerlarda bor, boshqa bitta kanalingizga zakriti dostup bilan yuklab ko'rasiz oldin. Yuklab ko'rasiz, iloji bo'lsa bir kun tursin. Jalba kelmadimi? Keyin o'zingizni asosiy videoyingizga kanalingizga yuklashingiz mumkin. Mana shunaqa qilib tekshirish mumkin bo'ladi, mashinnik yoki mashinnik emasligini. Endi dastaverni, nima deydi, men uverim bo'lgan blogerlar bor, ular hech qachon tashamaganman. Men menga jalba, chunki men o'sha Motivator X kanalimga har doim o'shalarni musiqalarini ishlataman, avtorini ko'rsatib ketaman. Hozirgacha, xudoga shukr, ko'z tegmasdan jalba tushgani yo'q. Qaysi blogerlar, qaysi kanalligini hozir kompyuterdan ko'rsataman sizlarga yana. Demak, bu asosiy oynam, ikkinchi kanalim Motivator X. Bu yerda men podpisatsiya bo'lganman bu kanallarga, ya'ni tekinga kanal, nima deydi, musiqalarini taqdim qiladigan. Birinchi ko'rsatgan mana bu kanal, mana nomlanishi eslab qolinglar. Bu hamma nimasini videosini tekinga ishlatishimiz mumkin.
Çünkü sebebi bunda uz ruxsat berib qo'ygan. Xo'sh. Bu blogger o'zi asosan mana shu o'zini monetizatsiyasidan promotordan pul yig'adi. Demak, apisanasiga tushamiz. O'rtoqlar, birinchi o'rinda apisanaga tushinglar. Men hozirgi o'zimni o'sha podpisatsiya bo'lgan kanalimni ko'rsataman. Demak, qaranglar. Bu yerda apisanasini o'qiganimizdan keyin mana copyright info. You can uses qisqasi tarjima qilganda mana videoyingni o'zingni kanalingda MP3 sifatida ishlatishing mumkin, faqat mana silkalarimni berib ketasan deb qo'ydi. Ya'ni kim? Mana men bu silkalarni berib ketish kerak bo'ladi. Mana videoni nomi, kanalga silka, kanalga obuna bo'lish, o'sha pul donat degan joyi ham bo'lishi kerak, masalan, mana donation bor. Mana shularni qo'yib kelasan o'zingni kanalingdagi apisaniyangga deydi. Ya'ni mana shu musiqani ishlatgan nimanga deydi. Men qilganman bu narsani. Agar e'tibor berib qarasanglar, mana shu Motivator X kanalidagi videolarning tagida hammasida mana shu narsa bor. Chunki men mana shu kanaldan olaman asosan. Bitta bunaqa kanal emas, bunaqa kanallar juda ham ko'p. Hozir sizlarga yana ko'rsataman. Keyin poiskdan qanaqa topish kerakligini ham ko'rsataman. Agar bu yerda bo'lsa, menimcha shundan boshqa olmagan mana shekilli. Xo'p. Menimcha demak, bitta shu kanal ekan bu nimamda. Endi agar siz topmoqchi bo'lsangiz, mana bu poiskga kiramizda. Music deb yozamiz. Free deb yozamiz. Ya'ni o'sha nima deydi? Free copyright deb yozsak ham bo'ladi. Masalan, music free deb yozsanglar bo'ldi, o'zi chiqadi, keyin ichidan tanlab olasizlar. Mana bu eng mashhur kanal, Audio Library. Bu YouTube tomondan ochilgan. Menimcha YouTube tomondan ochilmagan. Lekin menga eshitib bo'lishi YouTube'ni o'zi ochgan deyishgan, lekin bilmadim. Mana bu kanal eng mashhur kanal va bundan siz musiqa olishingiz mumkin. O'shanda ham apisanasini o'qib. Misol uchun mana yozib qo'yibdi. Download free and save music for content. Ya'ni men bu musiqani ishlatishingiz mumkin. Mana bu Creative Commons. Ya'ni Creative Commons dagi litsenziya sizlarda bo'lsa, takroran ishlatish mumkin degan litsenziya. Boshqa musiqalarni tekshirib ko'ramiz. Boshqa musiqasini tekshirib ko'ramiz. Apisanasiga tushamiz sirozi. Apisanasiga tushamiz. Apisanasida o'z yozib qo'ygan bo'ladi. Xo'sh, o'qib chiqamiz endi. Demak, apisanasiga nima deb qo'ygan? Logical Save Music and Challenge yozdi. Mana copyright qilib bemalol ishlataver deb qo'ygan. Endi agar siz inglizcha bilmasangiz, hech qiyin joy yo'q. Shuni copyright qilamiz. Telefondan yoki bo'lmasam kompyuterdan ham copyright qilib, yana bitta oyna ochib, Yandex orqali perevod chiqdi. Perevod chiqdi, tarjima qilib olamiz. Nima deb qo'yganmiz? Copyright qildik. Скачайте эти защищенные авторские права музыку с нашего нового канала. Используйте ее бесплатно на своих влог и видеокомпозициях. Используйте ее бесплатно на своих влогах и видеокомпозициях. Bemalol ishlatishingiz mumkin deb qo'ygan. Lekin aytib o'tganimdek, har ehtimolga qarshi birinchi ishlatib bo'lganingizdan keyin, то есть montaj qilib bo'lganingizdan keyin, обязательно oldin o'zingizning ikkinchi kanalingizga qo'yib ko'ringlar. Keyin afterski tushadimi yo'qmi shunga qarab ish qilasizlar. Bundan tashqari keyin men bitta rekomendatsiyaga chiqishi boshlaydi shunaqa kanallar. Mana bizda ham bor shunaqa bez afterski deydi, lekin ehtiyot bo'linglar, sababi men juda ham ko'p shunaqa mashinaga tushib qoldim. Misol uchun mana chiqdi free deb qo'ygan. Bosib ko'ramiz. Apisanasiga tushamiz va o'qib ko'ramiz. Yoki to'liq ma'lumot berilmagan. Poiskimizga qaytamiz. Music free deb yozilgan bo'lsa, keyin mana chiqqan musiqalarni bitta-bitta tekshirib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Faqat sal ko'proq vaqt talab qiladi bu narsa, lekin bu shunga arziydi. Chunki siz kerakli yaxshi musiqalarni topishingiz uchun bu shunga arziydi. Xo'p, misol uchun mana background, free background deb qo'yibdi. Pastga tushib сразу o'qiymiz. Litsenziyasi bor ekan. Your free using. Xo'p. Сразу olamiz, tarjima qilamiz. Bu yerda mumkin deb qo'ygan. Mana danilarni berib kelasan deb qo'ygan. Bu yerda ham mana qo'yib ko'ramiz. Вы можете использовать эту песню в любом из ваших видео на YouTube. Но вы должны включить следующее в описании вашего видео. Ko'rdinglar, mana olib ishlatishing mumkin. Monetizatsiyaga ulasang bo'ladi demoqda qaysidir ma'noda.
va opisaniyasida mana bu narsani qo'yib ketdi ot. Mana bu ma'lumotlarni berib ketgan dedi. Oldingizmi sizlar mana shu ma'lumotlarni berishingiz kerak bo'ladi. Shundagina avtor sizga jaloba tashlamaydi. Mana bu ham bitta kanal. To'g'ri, Music Free deb yozasizlar, mana Music Free deb yozdinglar, poisk berdinglar. Keyin bitta-bitta tekshirib chiqasizlar. Men keyingi videomda batafsil yana именно o'sha kanallarni podbirat qilib sizlarga o'zim ko'rsatib beraman yana. Mana sizlarga kompyuter orqali ham qaysi blogerlardan olish mumkin, qaysi litsenziya nima deb qo'ygan bo'lsa olish mumkin. Bularni ham batafsil ko'rsatdim. Bemalol olib ishlatishingiz mumkin, faqat aytganimdek e'tibor bilan opisaniyasini o'qib, tarjima qilib, agar olaverman sizga ulanadi masangiz albatta tashlamayman deb qo'ygan bo'lsa, olib MP3 ga aylantirib, o'shanda ham hal ehtimolga qarshi oldin boshqa kanalingizga qo'yib ko'ringlar. Keyin asosiy kanallarga qo'yib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi bergan ma'lumotlarim sizlarga foyda keltirgan bo'lsa, obizasan like bosinglar, kommentariy yozinglar va o'rtog'ingizlar bilan ulashinglar, bloger o'rtog'ingizlar bilan, sababi ko'pchilik bu narsani bilmaydi. Bilmasdan faqat o'sha montajdagi musiqalarni olib ishlatib yuraveradi. Bundan keyingi videoyimda mana shu sizlarga ko'rsatgan bitta yo'l, prosta ko'rsatib o'tib ketdim. Lekin qanaqa qilib musiqani tanlash kerak, qanaqa qilib undan foydalanish kerak, vlogga qanaqa olish kerak, blogga qanaqa olish kerak, keyin soqol videoga qanaqa olish kerak, masalliq pishirayotganda o'shanga qanaqa musiqalar tanlash kerak yoki motivatsionniy videoingiz bo'lsa qanaqa qilib musiqa tanlash kerak. Bu narsalarni keyingi videomda batafsil o'zim o'sha obuna bo'lib qo'ygan kanallarimdan ko'rsatib o'taman. Qaysi videolarni men ishlataman, qaysi videolarni tavsiya beraman. To'g'ri, musiqani janrlarga qarab tanlaymiz. Keyingi videoda bu haqda batafsil aytib o'taman. Keyingi videoda ko'rishguncha Allohga omonatsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.